Assalomu alaykum. Asiya fasad kirish ko'zlari, mana navbatdagi fasadli plitkalarimiz Surxondaryoga chiqib ketyapti. Bu plitkamiz 160 kvadrat atrofida, 170 kvadrat chiqib ketgan, 320 kvadratli joyimiz. Молочный шов lari mana мокрый цвет dan bo'lgan. Mana laki bilan chiqarib yuboryapmiz hamma narsasi. Mana laklari ham ketyapti billah. Kimki bu fasadli plitkaga qiziqish bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqarasizlar. Bu devor tanlamas plitkalarimiz. Sho'r chiqadigan uylar, xom g'isht, pishgan g'isht, пеноблок, шлакоблок, umuman devor tanlamaydi. O'zbekiston bo'yicha kelishgan holda jo'natib beraveramiz. Bu biznesga qiziqqan aka ukalarga qoliplarni ham ishlab chiqaramiz. Bizni manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Kelib o'rganib ketishlari mumkin. Har xil turlari bor. Bizni YouTube, Instagram, Telegram kanallarida kuzatib borishlari mumkin. Bitta uylarni ham ko'rsatib o'tamiz. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.